Oligarx avtomaktabdagi navbatdagi natijalar. Xudo xolasa bugun 32 ta o'quvchimiz naqd pravali bo'lishdi. Xudo xolasa vajenlardan o'tib olsa, O'zbekistonda pravo olganlar soni yana 33 taga oshadi. Natijalar bilan tanishamiz. Xo'p, birinchi opamiz nechta? 19 ta. Malades, birinchi urinishda. 19 ta. Tepadagi qizil bizda bo'lmagan, ha? Yo'q. Malades. 19 Birinchi ta. urinishda malades, qullab bo'lsin. Malades. 18 ta. Malades, qullab bo'lsin. Zo'r. 21 ta. Urib qo'yamiz. 20 ta deyistvachi. Malades. 21 ta. 19,5 ta. 19 Ye, ta. tepadagi qizlar bizda bo'lmagan, ha, bular? Yo'q, sizda emas. 19 ta. Malades. 19 ta. Malades. Birinchi urinish 19 ta. Malades. Birinchi urinishda 20 tadan Qullab 19 ta. bo'lsin. 18 ta. Tepadagi qizlar Sizlardan. Oligarxdamas, ha? 20 tadan 20 ta. Malades, birinchi urinish. 19 ta. Birinchi urinish. 18 ta. Birinchi urinish. 19 ta. Birinchi urinish. 20 ta. Birinchi urinish. Tepadagi qizil bizda bo'lmagan, ha? Ha. Qullab bo'lsin. 20 ta. Birinchi urinish, ha? Tepadagi qizil. Yo'q, sizlarda bo'lmagan bunisi. Malades. Birinchi urinish 20 ta 20 ta. Malades, birinchi urinish. Birinchi urinishda 20 ta 20 ta. Qullab bo'lsin. Birinchi urinish 20 tadan 20 ta. Malades, birinchi urinish. 20 tadan 20 ta. Malades, qullab bo'lsin. Birinchi urinish 20 tadan 18 ta. Birinchi urinish 20 tadan 20 ta. Birinchi urinish 20 tadan 20 ta. 20 tadan 20 ta. 20 tadan 20 ta. Malades, birinchi urinish. Xo'p, e'tibor qarating. Bu juda ham ko'p o'quvchimiz xudo xolasa birinchi urinishda o'tishdi. Oligarx! Sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.